yana bir voqea shu safardan qaytishlarida bir kuni rasulullohning mingan tuyalari yo'qoldi sahobalar har tarafga tarqashib ani izlagani turdilar hech joydan tuya daragi topilmagach bu ishdan munofiqlarga yana so'z topildi alarning raislari zayd ibn salt degan kishi ansor sahobalari ichida o'ltirgan edi musulmonlarga ta'na qilib bu kishi qandoq payg'ambarman deydi yo'qolgan duyasining qayga ketganini o'zi bilmaydir osmonlar ustidan vahiy keltirguvchi jabroil bu haqda unga nimaga xabar keltirmaydir dedi bu so'zni eshitgan sahobalar u munofiqni shu zamoni o'ldirmoqchi bo'ldilar alardin qo'rqib darhol rasululloh panohiga qochdi bu kelib yetmasdan ilgari rasululloh aytdilar kim shu hozirda bu munofiq menim yo'qolgan tuyam ustida so'z qildi tuyasi qayoqqa ketganini bilmagan kishi qandoq qilib payg'ambarman deydi nega vahiy kelib tuyasining joyini bildirmadi dedi g'ayb ishni Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. ilgari bilmagan edim hozirda vahiy kelib tuya xabarini menga bildirdi shu ko'ringan tog' jilg'asi ichida burundiq ipi bilan bir yog'ochning butog'iga ilinganicha tuya to'xtab turibdi bir kishi borib ani keltirsin", dedilar buni eshitgan ul munofiq men endi aniq ishondim ko'nglimdagi g'uborim ko'tarildi siz Allohning haq payg'ambari ekansiz bir dam ilgari bu so'zlar mendan aytilmish edi og'zimdan chiqishi bilan bu so'zlarni sizga kim yetkazdi u tuyaning yog'ochga o'ralib qolganini sizga kim bildirdi albatta sizga bu ishlar xudo tarafidan berilmishdur yo'qersa g'ayb ishlarini kim bila olg'ay deb rasulullohdan o'z gunohi uchun af so'radi rasululloh uni kechirdilar yana rasululloh sollallohu alayhi sallam shu safardin qaytar vaqtlarda askar ichidagi yuguruk otlar chopag'on tuyalardan keltirib poyga choptirdilar rasulullohning ham qasvo va azbo nomli ikki chopag'on tuyalari darb ismlik bir yugurik otlari bor edi tuyalarini hazrati bilol mindi otlarini abu saad mindi bu ikkovlari boshqalarning yugurik ot tuyalari bilan poyga qo'ydilar har ikkovlari ham bu poygada g'alaba qildilar ayniqsa rasulullohning azbo nomli yelmayol tuyalari bek chopag'on edi 2 yoshlik tuyasini mingan bir arobiy kelib ul tuya bilan chopishtirdi arobiy tuyasi poygada o'zib chiqdi sahobalar bu ishni ko'rib bek og'ir oldilar anda rasululloh aytdilar allohga odat shuldirki dunyoda nima narsa ko'tarilib rivoj topsa bir kuni uni tuban tushirgay bu hayvonning ham ko'p poygalardan g'olib chiqib ko'kragi ko'tarilgan edi Allohning odati bo'yicha bu ham tuban tushdi bunga xafa bo'lish to'g'ri emasdir chunki bu ish dunyo qonunicha bo'lmishdir yana shu safarda tayammum oyati nozil bo'ldi buning sababi shul kim onamiz Hazrat oyisha rasululloh bilan birga chiqqan xotinlar odatlaricha bo'yinlariga osgan zinatlari bor edi uni arablar qiloda deydilar bir manzildan ko'chib yo'lga chiqqanda bo'yinlariga qarasalar taqilmish qiloda tushib qolmishdir buni rasulullohga aytgach shu joyda to'xtab axtarish uchun orqaga ikki odam yubordilar bu turgan joylari esa bir cho'lu sahro bo'lib o'tgan manzildan suv ham olmagan edilar yo'l ustida uzun turib qolganlaridan kun issig'i suvsizlik kishilarni ko'p malol qildi bir necha kishilar e Hazrat abu Bakrga kelib onamiz Oyisha ustidan shikoyat qildilar Hazrat abu bakr siddiq xafa bo'lib qizlari Oyisha chodirg'i keldilar qarasalar rasululloh Oyisha onamiz tizzasiga bosh qo'yib yangidan uxlagan ekanlar o'zlari uyg'onmaguncha payg'ambarimizni hech kim uyg'ota olmas edi chunki rasululloh uyqu ichida ham Allohdan vahiy olur edilar Hazrat abu Bakr qizlari e oyishaga qarab sen bizni hijolatga qo'yding rasululloh boshliq butun bir qo'shin askarni suvsiz bir cho'l joyda to'xtatding kishilar ichgali va tahorat qilgali hech joyda suv yo'qdir bu qiyinchiliklarga sen sabab bo'lding deb onamiz oyshani biqinlariga 2-3 marotaba qattiq nuqdilar oysha onamiz jonlari og'rigan bo'lsa ham rasulullohning uyqulari buzilmasin deb qimirlamadilar rasululloh ham shul orada uyqudan uyg'onib ketdilar qaysi bir namozning vaqti ham kirgan edi tahorat olmoqqa suv so'radilar ersa aning yo'qligini aytdilar bir tahorat olgudek ham suv topilmadi mana shul chog'da tayammum qilmoqqa ruxsat bo'lib ushbu oyat tushdi ya'ni tahorat olmoqqa g'usul qilmoqqa suv topmas esangiz toza tuproqqa tayamnum qilinglar demakdur mana shu oyat hukmi ila suv yo'q yerlarda g'usl tahorat o'rnida tayammum qilmoq musulmonlarga farz bo'ldi bu hukmning tushganiga rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'p suyunib ey oysha bu yo'qolgan qilodang qandoq qutlug' narsadir kim ummatlarim uchun bundoq kengchilikka sabab bo'ldi dedilar Hazrat abu Bakr siddiq kelib ey qizim oysha sening har bir ishingdan bir baraka chiqqay dedilar ansor raislaridan usayd ibn huzayr kelib abu Bakr siddiq avlodida musulmonlar uchun ko'p barokat bordir deb suyunchilik qildi shuning uchun onamiz Hazrat oyisha aytdilar to'qqiz kim alloh taolo uni menga bermishdur ulardan hech birini boshqa xotinlarga bermabdir biri shuldir kim jabroil alayhisalom mening rasmimni kaftida keltirib rasulullohga ko'rsatib bu rasm egasi sening jufting bo'lg'ay dedi ikkinchisi meni rasululloh qiz oldilar boshqa xotinlari esa hammasi er ko'rmish juvon edilar uchinchisi shulki rasululloh eng oxirgi umrida mening quchog'imda boshlari ko'ksimda turib jon berdilar to'rtinchisi esa rasulullohning qabrlari mening uyimda bo'ldi demak mening uyim arshi azandan ham ulug' darajaga yetdi beshinchisi rasululloh bilan bir to'shakda yotgan vaqtimda ham vahiy kelur edi boshqa xotinlari bilan yotgan chog'larida bu ish bo'lmadi oltinchisi otam abu Bakr siddiq rasulullohning ajralmas do'sti bo'lib vafotlari so'ngida aning birinchi xalifasi bo'ldi 7 yettinchisi pok yaratildim pok nasldan tug'ildim eng pok muqaddas zotga yor bo'ldim 8 sakkizinchisi tiriklik chog'imda Allohning rahmat va mag'firati bilan menga bashorat berildi 9 to'qqizinchisi munofiqlar qilgan tuhmatdan pokligimni alloh taolo vahiy yuborib o'zi isbot qildi mana shu o'tgan voqealardan so'ngra rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu safardan qaytib sog' va salomat madinaga keldilar